عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أرواح المؤمنين تلتقي على مسيرة يوم في بعض الطرق في بعض المتن في مسيرة يوم وليلة ما رأى أحدهم صاحبه قط مؤمنلرنين روحلاري bir kunlik ba'zi matnlarda bir kecha va bir kunduzlik masofadan muloqot qiladi dedilar payg'ambar alayhisalom. Mu'minlarning ruhlari bir necha kunlik masofadan muloqot qiladilar. Holbuki ularning birortasi ikkinchisini mutlaqo ko'rmagan bo'ladi. Hadisda shu aytildi. Bir-birini ko'rmagan, oldin tanishmagan ruhlar bir necha kunlik masofadan muloqot qilishlari mumkin ekan. Bu hadisni Imom Ahmad chiqarganlar, biz o'qigan lafz Imom Ahmadga oiddir. Imom al-Buxoriy al-Adabul Munfarid kitoblarida keltirganlar, hadis isnodi sahih, darajasi hasan hadis hisoblanadi. Xuddi shunday mumkin bo'ladi. Tiriklarning ruhlari, ya'ni kadalika yumkinu an tatalaqa arwahul ahya fil yaqba. Tiriklarning ruhlari uyg'oqlik vaqtda ham muloqot qilishlari mumkin bo'ladi. Faqat o'lgan odamlar ruhlari emas. فتلقى روح المؤمن روح المؤمن مؤمنين روحه بلان uchrashishi mumkin ekan وتتعارفاني وتتواداني وتتآلفاني o'sha ruhlar bir-bir bilan ulfat bo'lishi mumkin yaxshi hamsuhbat bo'lishi mumkin birga kelishib qolishi mumkin Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar الأرواح جنود مجندة فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف روحlar safarbar qilingan qo'shindirlar taniganlari bir-bir bilan ulfat bo'lishadi tanimaganlari tarqab ketishaveradi Ibn Abdul Bar o'zlarining At-Tamhid degan kitoblarining 17-ci juz 437-ci sahifasida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu dan keltiradilar. Qol, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Al-arwahu junudun mujannada tatalaqa fil hawa'i fatatashamma kama tatashamma al-khaylu. Fama ta'arafa minha talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa." Ruhlar safarbar qilingan qo'shindirlar. Havoda bir-birlariga yo'liqadilar. Xuddi otlar suruvi boshqa bir otlardan shumlanganidek ruhlar ham shumlanishadi. Taniganlari gaplashib qolishadi, tanimaganlari o'g'irilib ketishadi, deyildi. Endi haqiqatu muqobalatur ruhi ar-ruha la ya'lamuha illalloh birodarlar. Ruhning ruhga muqobalasini aslida Alloh biladi. Biz uning kayfiyatini bilmaymiz. والعلم في باب الروح قليل روح بابدagi ilmimiz esa ozdir buni Alloh subhanahu va taolo iroda qilgandir qol Alloh taala fi kitobihil azim a'udhu billahi minash shaytonir rajim wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum minal ilmi illa qalila sadaqallohul azim ey Muhammad alayhis salam sizdan ruh haqida so'rarlar so'rarlar degani fe'li muzori istimrorni ifoda qiladi. Davomiylikni, ya'ni sizdan keyin ham so'rashadi degani. Siz aytingki, ruh Robbimning ishi deb. Bu ruhning maxluqligiga dalolat qiladi. Va yana aytingki, ruh haqida sizga ozgina ilm berilgan deb. Ma'lum bo'ladiki, ruh haqida ilmimiz ihota qilingan. Nima uchun ruhshunoslar jild-jild kitoblar yozsalar-da ruh haqida savollar to'xtamasligining sababi Ruh haqida savollarga mutlaq javobning yo'qligining sababi bu oyatdan ma'lum bo'lyapti. Ruh haqida ilmimiz ihota qilingan birodarlar, ya'ni chegaralangan. Ko'p bilishimiz mumkin ham emas ekan. Shuning uchun ruh haqidagi ilmni Alloh biladi, biz Alloh subhanahu va taoloning irodasiga havola qilib qo'yaveramiz.